Ayollarni ham 5 yosh, 10 yoshga yoshartiradigan, конечно, protseduralar bor. Kelyapti, labi ingichka zaharlab. Bundoq qarasangiz, "Voy, bu muncha xotin, zahar ekan-e" deysiz. Любой ayol kishida ham, erkak kishida ham shu gap o'tadi miyasidan. Lekin o'sha ayolga ham labiga ozgina filler qo'ying, shunaqami labi kulib turadi. Shunaqami sразу bilinadi. Bir xil kelganda, "Yo'q, men quydirmayman labimga, erimga yoqmaydi" deydi. Lekin o'sha eriga ham yoqadi ishonmang. Любой erkak kishiga me'yorida. O'ylashadi, bitta filler quydirsam, labim ishib ketadi, kechirasiz, prostitutsiyaga o'tib ketadi deb o'ylashadi, lekin unaqa bo'lmaydi. Me'yorida chiroyli qilinsa bo'ladi. Peshonadagi ajinlar. Peshonadagi ajinlarni ham yo'qotsangiz, -5-10 yosh. Chunki ajinlaringiz bilan siz qarib ko'rinasiz. Bu botulin terapiya muolajasi. Bu bilan to'liq o'z xohlagan natijaga erishasiz. Ajinlar yo'qoladi, to'g'ri, vaqtinchalik, lekin siz shu ajinlarning jarayonini to'xtatganingiz hisobiga siz o'zingizni yoshligingizni saqlab qolasiz. Chunki siz qilmasangiz, mimika постоянно ishlaydi. Mimikamiz aktiv. Qo'ng'iroq solamiz, jahlimiz chiqadi, xo'mrayamiz. Shuni hisobiga bu ajinga cho'qiflash. Qachonki biz bularni bloklasak, protsessni to'xtatib turamiz.